alhamdulillah vasalatu vassaam al rasulilloh salu bad assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh alloh taolo yurtimizni tinch osmonimi usaffo qilsin tepamizdan balolar yomonliklar tezda ko'tarilib ketishligini allohdan iltijo qilib so'raymiz muborak ulug' ayyom kunlarda turibmiz bir birlarimiz bilan mehr oqibatda bo'lib uh, yaxshi ishlarda doimo bir birlarimizga ko'makchi bo'lib hayot kechirmoqligimizni mana bunday e, qayg'uli e, mana musibatli kunlarda e, bir birlarimiz bilan taqvo ishlarda ko'makchi bo'lib hayot kechirmoqligimizni alloh taolo nasib ro'za aylasin dinimizni ko'rsatmalaridan eng muhim bugungi kundagi hammamizga lozim bo'lgan ko'rsatmalardan bittasi silay rahim sizlar deb bog'lanishni aytadigan bo'lsa bog'lanish rahm qarindosh qarindosh urug'chilik aloqalarini bog'lashlik degan alloh taolo kim o'zini qarindoshiga bog'lansa men uni rahmatimga bog'layman kim qarindoshdan uziladigan bo'lsa men uni rahmatimdan uzaman deb marhamat qilgan payg'ambarimiz alayhisalotu vassalom sahoba ikromlarga nasihat qilib bir qavmni tepasiga allohni rahmati tushmaydi agar ichlarida qotiurahm ya'ni o'zini qarindoshidan işte, uzilganlar bo'lsa deganlarda bir yigit yo rasululloh men xolamdan arazlab yurgan edim xolam bilan gaplashmay yurgan edim degana tur darrov borib gaplash dedilar haligi yigit darhol turib yo rasululloh men gaplashib u bilan yarashib keldim deb aytdilar ayniqsa bugungi kunlarda bu juda ham o'ta muhim akamiz bor ukamiz bor opamiz bor singlimiz bor boshqa qarindoshlarimiz bor albatta ularni holidan xabar olishimiz kerak ko'ngil so'rashimiz kerak mana hech bo'lmasa telefon orqali bo'ladimi ularni hol ahvolini so'rab kamchiliklarini so'rab qo'limizdan kelganicha yordamimizni marhamatimizni ulardan darag' tutmasligimiz kerak mana ba'zi nimalarni eshitib qolyapmiz mana bugungi kunda oziq ovqat yo'q qiynalgan uyidan chiqolmasdan o'tirganlar bor mana bunga davlatimiz tomonidan katta g'amxo'rliklar qilinyapti lekin ularni o'rganilgan vaqtida ularni yaqin qorindoshlarini ichida o'zlariga to'q bo'lgan boy badavlat bo'lgan insonlarni borligi mana bu odamni tashvishga solaydigan shuncha qarindoshi o'ziga to'q yaqinlari turib mana bu muhtoj bo'lib qolibdi uni holidan xabar olinmabdi degan achinishlar holatlar ko'zga tashlanmoqda agar biz bir birimiz bilan mehr oqibat bo'lsak qarindosh urug'chilik aloqalarini bog'laydigan bo'lsak hech kim qiynalmaydi bir kishi aytgan ediki bir marosimda ana endi bugun mana shu vaqtlarga kelib boy kambag'al degan narsa paydo bo'ladi kambag'allar qiynaladi boylar mazza qilib yashaydi degan vaqtida biz aytgan edikki agar mo'min musulmonlar dinimizni ko'rsatmalariga amal qiladigan bo'lsalar qarindosh urug'chilik aloqalari tiklanadigan bo'lsa o'zimiz yaxshi ko'rgan narsani boshqa bir mo'minga yaxshi ko'rsak o'zimiz yomon ko'rgani boshqa bir mo'minga yomon ko'rsak bunaqa ish bo'lmaydi bu mahallamizda e, bir qiynalgan odam yetim yesa qarindoshimizmi boshqami e, agar uni shuni o'rtaga olib bunday qo'lln bo'lsak e, uni bemorlirga bir yordam beraveradigan bo'lsak oldingi vaqtlarda mana e, mehr oqibatlar juda ham mustahkam bo'lgan bitta de, hashar deganda de e, hammani masalan bitiradigan uylari hamma shuvohlari bilan bo'lib ketgan boshqa nimalar to'ylar bo'ladimi boshqalar o'rtaga olib mahalla ko'cha juda ayniqsa qavmi qarindoshlik aloqalariga juda ham qattiq e'tibor berilgan tinch bo'lgan osoyishta bo'lgan bugungi kunda bu narsa ozgina ko'tarilganga o'xshab maqu buni tiklashimiz kerak mana muborak ramazoni sharif oyi kelyapti e, albatta e, mana bu haligi ommaviy iftoliklarni misol uchun bu kasallikdan saqlanishlik nima uchun nima qilindi mana o'sha zakotlarimiz bormi boshqa avvalo o'zimizni yaqin qarindoshlarimizdan haligi o'sha muhtojlari bo'lsa yo ular o'zlariga to'q bo'ladigan bo'lsa ana uzoqda qarindoshlarimizdan xabar olib ularni qo'llab quvvatlasak mehr oqibat ko'rsatadigan bo'lsak bu allohni rahmatiga bog'lanadigan ish ekan allohni rahmatiga bog'lanadigan bo'lsak inshaalloh alloh ikki dunyo saodatini nasib etar ekan mana bu kunda ulug' ayom kunlarida bir birlariin arazlashib E, gaplashmasdan yurganlar bo'lsa mana balo ofatdan qo'rqib xudoni azobidan qo'rqib tezda yarashib mehr oqibat aloqalarni tiklashlarini alloh nasib etsin